Assalomu alaykum. Bugun yana maqollar orqali yaponlar falsafasini tushunishga harakat qilamiz. Hara hachibuni isha irazu. Qorin 80% ga to'ysa, shifokor kerak emas. Ya'ni ovqatlanganda juda ham ko'p ovqat yeb yubormasdan 80% gacha ovqatlansak, kasal bo'lmaymiz deganidir. Dono xalqimizda ham nafsini tiygan sulton bo'lur. Nafsini tiygan vali degan naqllar mavjud. Biz ham oddiy ovqatlanishdan boshlab o'z nafsimizni jilovlay boshlasak, hammasi yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. E'tiboringiz uchun rahmat.